Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz. Mana, xudo xohlasa, ishlarimizni ham boshlab oldik. Aksiyalarimiz davom etyapti. Efirli butsamiz, сороконожка miz, efirli сороконожка miz, Zoom, Air Zoom сороконожка miz. Xo'p, Air Zoom сороконожка larimiz, bularimiz 190, 180 sotilgan eng oxiri. Hozirda 149 ming so'm qilib qo'yganmiz. Обязательно hammasini bonusiga гидро bo'ladi. Xo'p, Air Zoom. Mana bu сороконожка mizni narxiga, mana bu oddiyroq сороконожка narxiga sizlar качество si zo'r bo'lgan, ham yumshoq bo'lgan mana bu сороконожка ni olyapsizlar. Aksiyamiz bir hafta xolos. Efirlilarimiz. Bularimiz ham mana bu Puma 41 размер i qoldi Pumani. Размер lari hozircha to'liq bor. Kelib, ko'rib, kiyib ko'rib xarid qilishlaring mumkin. Качество siga baho berib, gruppamizga obuna bo'lasizlar va kelib shu aksiyamizdan foydalanib qolasizlar. Do'konimizga kutib qolamiz.